Uz Automotors kompaniyasi o'zimizning birinchi milliy crossover Chevrolet Tracker avtomobilining sotuvi boshlanganini rasman ma'lum qilgan edi. Chevrolet Tracker xicham crossoveri iste'molchi talablarining eng muhim sifatlarini zamonaviy dizayn, xavfsizlik, qulaylik, samaradorlik va tejamkorlikni o'zida mujassam etganidan xabaringiz bor. Bu bejizga emas albatta. Avtomobil birinchi kundan rekordchiga aylandi. Sotuv boshlangan ilk kunning o'zida jami 7471 ta don avtomobil uchun shartnoma tuzilgani haqida xabar bergan edik. Shartnoma tuzilishdan so'ng bir hafta ham o'tmay mashinalar o'z egalariga topshirildi. Tafsilotlar Muslimbek Abdurahimov lavhasida. Xaridorlar o'rtasida avtomobilga talabning yuqori bo'lishidagi asosiy sabablardan biri uning kam xarajatliligidadir. U shahar tashqarisida 5-6 litrgacha, shahar ichida esa 7 litrgacha yoqilg'i sarf etadi va bu O'zbekiston sharoitiga juda ham mos hisoblanadi. Yangi Tracker 2023 30-avgust kuni aynan ushbu avtomobilning sotuv jarayonlari boshlandi, ya'ni xaridorlarga shartnomalar topshirildi. Oradan juda qisqa fursat, ya'ni bir hafta ham o'tmasdan 5-sentyabr kuni ushbu avtomobilni xaridorlarga topshirish boshlandi. Hozir esa biz ularning biriga mikrofon tutamiz. Albatta, yaxshi tomonga o'zgarishlik bo'ldi. Xursandmiz, bir haftada mashinamiz chiqdi. Bu trekkergacha yana bir trekker minib ko'rganman. Bu trekkerning afzalligi avtoparkovkasi bor, klimat kontroli bor, kruiz kontrollari bor. Juda ham biz ayollarga mos avtomobil bo'lgani uchun yana bir bor bu avtomobilni tanladim men. Juda ham mamnunman o'z tanlovimdan. Xaridorlar o'rtasida yuqori talabga ega bo'layotgan ushbu trekker 2 avtomobilni ham kelibsiz bemalol test drive amalga oshirishingiz mumkin va ko'plab xaridorlar singari test drive'dan so'ng bemalol shartnomalarni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Bu kun Muslimbek Abdurahimov, Asaloy Turg'unov va Asror Ergashaliyev, Toshkent.